Assalomu alaykum. Bugun sizler bilan SMM bilimlarini o'rganishda devam etamiz. Albatta yangi mavzuga kirishishdan oldin ta'kidlab o'tishimiz kerakki, birinchi va ikkinchi darslar shaklida bergan rubrikalarimiz insonlarga, ya'ni bizni kuzatib borayotgan insonlarga yoqmoqda. Kommentariyalarda ko'plab savollar kelib tushmoqda va ko'plab fikr takliflar kelib tushmoqda. Albatta bizlarni xuddi shunday kuzatib borishda davom eting. Savollaringiz bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlarda biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Har bitta savolingizga javob berishga harakat qilamiz va o'sha SMM bo'yicha boshlagan bilimlarimizni xudo xolisa oxirigacha sizlar bilan birgalikda olib borishga harakat qilamiz. SMM sohasi yangi soha bo'lganligi uchun bu sohani hali demak ko'p biz hayotimizda sinamaganligimiz, hali juda ham ko'p bu soha qanaqa soha ekanligi juda ham ko'p tasavvurga ega bo'lmaganligimiz uchun sekin-sekinlik bilan, ya'ni oddiylikdan murakkablikka qarab darslarimizga kirib borishga va shu sohani tushunishga harakat qilamiz. Bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuimiz ijtimoiy tarmoqlar O'zbekistonda demak ishlaydigan ijtimoiy tarmoqlar ichida eng katta auditoriyaga ega bo'lgani hamda imkoniyatlari jihatidan demak kengroq imkoniyatlarga ega bo'lgan demak messenger, ya'ni ijtimoiy tarmoqdan tarmoqni ko'rib chiqamiz. Bu ijtimoiy tarmoq siz, biz, do'stlarimiz, oilamiz, umuman hamma atrofdagilarimiz bilgan Telegram hisoblanadi. Xo'p, Telegram o'zi nima? Qanaqa ijtimoiy tarmoq? Qanaqa imkoniyatlari bor? Qanaqa kamchiliklari bor? SMMda Telegramning ahamiyati qanaqa? Biznesda Telegramning ahamiyati qanaqa? Bugun sizlar bilan qisqacha mana shu demak mavzularda ko'rib chiqamiz. Avvalo bu mavzuni boshlashdan oldin bitta narsani tushunib olishimiz kerakki, Telegram o'zi bugungi kunda korporatsiyaga aylanib ketgan biznes. Ya'ni mana shu Telegramni asoschilari, mobilni ilovasini yaratgan insonlar juda ham katta, demak, hajmga ega bo'lgan biznes egalari. Ya'ni Telegramni biznesga, umuman insonlarga aloqadorligi katta bo'lganligi uchun demak, undan foydalanish auditoriyasini oshib borishi bilan u keltiradigan foyda ham oshib boraveradi. Shundan kelib chiqqan holatda, demak, biz biladigan mana hozir qaysi katta kompaniyalarni bilsak, Telegram ham juda tezlik bilan kattarib borayotgan kompaniyalar demak hisobiga kiradi. Telegramning asoschisi rossiyalik tadbirkor Pavel Durov hisoblanadi. Pavel Durov Telegramdan tashqari VKontakte ijtimoiy tarmog'ining ham asoschisi. Bugungi kunda Pavel Durovning umumiy kapitali 3.4 milliard dollarni tashkil qilmoqda. Ya'ni Telegramdan foydalanuvchi auditoriyani sonini oshib borishi natijasida undan keladigan daromad ham yildan yilga oshib bormoqda. Telegram haqidagi yana bir qo'shimcha ma'lumot, oxirgi oylarda Telegram mobil ilovasi umumiy eng ko'p yuklangan mobil ilovalar ichida top 10 talikni kirgan hisoblanadi. Ya'ni oxirgi o'sha oylarda insonlar Telegramdan foydalanish darajasi yana ham oshganligini bildirib kelmoqda. Bu esa o'z navbatida, demak, SMM mutaxassislari uchun ham, tadbirkorlar uchun ham, oddiy insonlar uchun ham Telegram messengeridan foydalanib o'zlarining mahsulotlarini sotishini yoki yangi brendlarni juda ham tez hamda osonlik bilan tanitish imkoniyatini beradi. So'nggi statistik ma'lumotlarga qaraganda, bugungi kunda Telegramdan 20 dan ortiq davlat larda foydalanishadi. Hamda oxirgi statistik ma'lumotlarga qaraganda Telegramdan foydalanuvchilar soni 300 milliondan ortgan. Ya'ni 300 milliondan ortiq auditoriya bugungi kunda Telegramdan foydalanmoqda. Bu o'z navbatidan o'sha statistik ma'lumotlardan ham ko'rib turibmizki, Telegram ijtimoiy tarmog'i nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda o'zini o'rniga ega bo'lgan ijtimoiy tarmoq hisoblanadi. Qaysi ijtimoiy tarmoqning auditoriyasi ko'proq bo'lsa, qaysi ijtimoiy tarmoqdan juda ham ko'p insonlar foydalansa, SMM mutaxassislari albatta o'sha ijtimoiy tarmoq bilan ishlashi kerak. Instagram, Telegram, Facebook hozirgi kunda O'zbekistonda yaxshi rivojlangan platformalar hisoblanadi va shulardan auditoriyasi jihatidan universal hamda katta ijtimoiy tarmoqlardan biri bu albatta Telegramdir. Nima uchun Telegram? Aslida nima uchun insonlar Telegramdan foydalanishlari kerak? Mana ko'rib turibmizki, asosiy 3 ta qulayligi sababli insonlar Telegramdan foydalanadi. Bulardan birinchisi, demak, muloqot uchun qulay tarmoq, ishlatish uchun qulay interfeys hamda barcha uchun tushunarli bo'lgan sodda sozlamalardan tashkil topgan. Ya'ni Telegramdan har qanday inson foydalanishi mumkin. Bugungi kunda O'zbekiston sharoitida ham o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha Telegramdan foydalanish imkoniyati mavjud bo'lgan insonlar mavjud va xuddi shunaqa auditoriya bugungi kunda Telegramdan foydalanadi. Ya'ni Telegramni foydalanish qulay bo'lganligi uchun, muloqot qulay bo'lganligi, sozlamalar, telefon ilovasida yoki kompyuter ilovasida ham ishlash
oson bo'lganligi uchun bu demak mobil ilova, bu messenger, ijtimoiy tarmoq O'zbekistonda ham juda tez rivojlanib bormoqda. Shundan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkinki, biznes uchun Telegram juda katta imkoniyatlarni ochib bermoqda. Va buni biz bir necha misollarda ko'rib o'tishimiz mumkin. Biznes uchun Telegram universal foydalanuvchilarga ega bo'lgan qulay messenger. Maqsadli auditoriyani topib, ularga reklama berish uchun yaxshi imkoniyatlar mavjud. Mijozlar bilan qulay aloqa qilish imkoniyatlari mavjud. Effektiv reklamalar ketma-ketligini Telegram messenger orqali yo'lga qo'yish imkoniyati mavjud. Yangi brendlarni tanitish uchun eng qulay vosita. Mana shu qulayliklardan kelib chiqqan holatda Telegram ijtimoiy tarmog'i ning biznesdagi o'rni ham oshib bormoqda. Ya'ni Telegram ijtimoiy tarmog'i biznes bilan bog'langan ekan, SMM mutaxassisi albatta bu ijtimoiy tarmoq bilan ishlashi kerak. Ya'ni siz SMM mutaxassisi sifatida qaysidir ijtimoiy tarmoqni tanlashdan oldin albatta uni demak tahlil qilib ko'rasiz. Sizni mahsulotingizni qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan, sizni mahsulotingizni sotib olishi mumkin bo'lgan auditoriya bu ijtimoiy tarmoqdan qay darajada foydalandi, qay darajada faol va sizni mahsulotingizni sotib olishi mumkin bo'lgan auditoriya bu ijtimoiy tarmoqda qancha foizni tashkil etishi mumkinligi haqida demak o'rganib chiqqan holatda foydalansangiz bo'ladi. Hozirgi vaqtda Telegram orqali rivojlanayotgan bizneslar yoki bevosita Telegramni o'zida yo'lga qo'yilgan ko'plab startup loyihalari mavjud va ular juda zo'r ishlamoqda. Internet magazin tushunchalari yoki mana hozirgi vaqtda juda ham ko'p o'sha foydalanayotgan xizmatlarimiz, ya'ni dostavka xizmatlari bizga qaysidir mahsulotni yetkazib berish va u mahsulotni biz ko'rib unga buyurtma berishimiz uchun eng qulay ijtimoiy tarmoq ham hozirgi vaqtda Telegram bo'lib turibdi. Ya'ni o'sha Telegram yaratib beradigan imkoniyatlar orqali, o'sha Telegram botlari orqali, robotlar orqali biz eng oson va eng kam qadamlar bilan o'zimizga kerakli mahsulotlarni demak dostavka qilishimiz yoki buyurtma berishimiz mumkin bo'lib turibdi. Social media marketing, ya'ni SMM uchun Telegram to'g'ri o'ylangan aqlli strategiya asosida, to'g'ri va ishonchli tuzilgan content marketing, ya'ni content plan asosida maqsadli auditoriyani kuzatib borishiga erishish, sekin-sekinlik bilan maqsadli auditoriyaga mahsulotingiz haqida ishonch berish va sizni mahsulotingiz qiziq bo'lgan auditoriyaga bevosita Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali sotish imkoniyatini yaratishingiz mumkin. Demak, Telegramdan foydalanuvchilar soni mavjud va bu foydalanuvchilar sonida soni ichida aynan bizni mahsulotimizni sotib olishi mumkin bo'lgan va bizni mahsulotimiz qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan auditoriya mavjud. Ya'ni mijozlarimiz bazasi mavjud. Biz o'sha mijozlarimiz bazasini to'g'ri tuzilgan strategiya, content marketing, ya'ni content marketingning bitta katta qismi content reja deymiz, content plan. SMM mutaxassislari tilida CP degan tushuncha bor. Mana shu content marketing orqali qiziqtirib, o'zimizni mahsulotimizni ularga sotishimiz mumkin. Va shu jarayonni mana keling osonlik bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni tushunishimiz oson bo'lgan yo'llar bilan ko'rib chiqamiz. Ko'rib turgan slaytimizda, demak, maqsadli auditoriya plus kuchli content marketing plus mijozlar ishonchi bizga sotuv natijasini olib kelishi mumkin. Ya'ni Telegram ijtimoiy tarmog'idan biz maqsadli auditoriyaga kuchli content marketing tuzish orqali mijozlarning ishonchini egallab asosiy natijamiz sotuvga olib kelishimiz mumkin. Endi maqsadli auditoriya bu nima? Demak, biz yuqorida aytib o'tdik. Telegram foydalanuvchilari bugungi kunda 300 milliondan ortiq. Ya'ni bugungi kunda butun dunyo bo'yicha 300 milliondan ortiq foydalanuvchilar mavjud. O'zbekistonda bunaqa statistika yuritilmaydi, lekin biz o'zimiz bilamiz, demak, deyarli barcha tanishlarimizda Telegramdan foydalanadi va biz barcha tanishlarimiz bilan Telegram o'sha ijtimoiy tarmog'i orqali qulay muloqotni o'rnatganmiz. Va aynan mana shu auditoriyaning ichida aynan bizni mahsulotimizni sotib olishi mumkin bo'lgan maqsadli auditoriyamiz mavjud. Ya'ni biz misol uchun nima sotishimiz mumkin? Qanaqadir mana kompyuter sotadigan bo'lsak, bizni kompyuterimiz qiziq bo'lishi mumkin auditoriyalar. O'sha Telegramdan foydalanuvchilar soni ko'p ekanligini bildik. Butun dunyo bo'yicha 300 milliondan ortiq insonlar Telegramdan foydalanishligi haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Va O'zbekistonda ham xuddi shunaqa statistika, ya'ni juda ham ko'p insonlar ushbu messenger'dan foydalanishini bilamiz. Chunki mana yaqinlarimiz, o'sha biz tanigan insonlar Telegram ijtimoiy tarmog'idan foydalanadi va biz ular bilan oson ushbu vosita yordamida muloqotni
uyushtirishimiz mumkin. Va aynan mana shu auditoriya ichida bizni mahsulotimizni sotib olishi mumkin bo'lgan, bizni mahsulotimiz ularga qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan auditoriya biz uchun, ya'ni biz SMM mutaxassislari uchun maqsadli auditoriya hisoblanadi. Biz mana shu foydalanuvchilar orasidan maqsadli auditoriyamizni topib olib, kuchli content marketing, ya'ni kuchli content plan tuzib olgan holatda bizni kuzatib boruvchi insonlarning ishonchini qozongan holatda bizni pravart natijamiz hisoblangan, ya'ni SMM mutaxassisini haqiqiy chin ma'nodagi mahsuloti hisoblangan sotuvga olib kelishimiz mumkin. Mana shu biz ko'rib o'tgan qisqa formula orqali SMM mutaxassislar ishlaydi. Endi biz hali keyingi darslarimizda content marketing haqida mijoz ishonchini sotib olish strategiya bo'yicha yana to'xtalib o'tamiz. Bugun sizlar bilan Telegram haqidagi umumiy ma'lumotlarni ko'rib o'tayotganligimiz uchun SMM mutaxassislariga Telegramning imkoniyatlari, Telegramdan foydalanish o'sha yo'nalishlarini ko'rsatib berayotganligimiz uchun ko'p to'xtalmaymiz. Demak, shundan kelib chiqqan holatda Telegramdan, demak, ijtimoiy tarmoq, ya'ni SMM mutaxassislari uchun, social media marketologlari uchun bu judayam qulay platforma hisoblanadi. Va biz SMM mutaxassislari sifatida bundan to'g'ri va oqilona foydalanishimiz kerak. To'g'ri va oqilona foydalanishimiz kerak deganda, mana Telegram sozlamalaridan foydalanishni tushunishimiz kerak emas. Mana hammamiz biladigan Telegram sozlamalari mavjud. Telegramda kanal ochish, guruhlar tashkil qilish, botlar bilan ishlash, copywriting sozlamalari kabi umumiy sozlamalar mavjud. Va bu sozlamalardan hozirgi vaqtda har qanday inson foydalanishi mumkin. Ya'ni Telegramning sozlamalari judayam murakkab tushunchaga ega emas. Shundan kelib chiqqan holatda biz to'g'ri foydalanish kerak deganda Telegram sozlamalarini to'g'ri sozlash yoki to'g'ri qanaqadir yo'naltirishni nazarda tutmayapmiz. Demak, biz markazga marketingni olgan holatda, ya'ni maqsadli auditoriya bilan ishlash, kuchli content marketing tuzish, mijozlar ishonchini qozonish, bular hammasi marketingga oid terminlar bo'lganligi uchun, ya'ni marketingga oid bo'lgan, marketing bilimlari bilan bog'liq bo'lgan yo'nalish bo'lganligi uchun biz shu narsalarni ochib berishga harakat qilyapmiz. Ya'ni Telegramdan to'g'ri foydalanish degan tushunchani SMM mutaxassisi Telegram sozlamalarini 100% bilish kerak deb tushunishi kerak emas. Ya'ni o'sha Telegramdan to'g'ri foydalanish kerak deganda Telegramda maqsadli auditoriyani aniqlab, kuchli content marketingni tuzib, strategiyalarni tuzib, mijoz ishonchini qozonib, o'sha bizni mahsulotimiz qiziq bo'lishi mumkin bo'lgan auditoriyaga bizni mahsulotimizni sotishni, demak, tushunishimiz, nazarda tutishimiz kerak bo'ladi. Telegram sozlamalari bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarga hozir ham, keyingi darslarimizda ham chuqur o'sha yondoshmaymiz. Chunki bizni o'ylashimizcha, bizni nazimizda bu narsani o'rganish qiyin emas. Oramizda kim Telegramdan kanal sozlat qilishni yoki guruh tashkil qilishni, guruhga rasm qo'yishni, kanalga rasm qo'yishni bilmasa, albatta biz bilan bog'laning va bu narsalar uchun sizga alohida, demak, darslar yuborishimiz yoki qanaqadir alohida sizga yo'l-yo'riq ko'rsatishimiz mumkin. Lekin bitta narsaga ishonchimiz komilki, bizni kuzatib boradigan, demak, 90-95% insonlar bu oddiy sozlamalarni albatta yaxshi tushunishadi va bilishadi. Bevosita Telegram bilan bog'liq bilimlarni ko'rib chiqqanimizda yana bir tushuncha bizda paydo bo'ladi. Ya'ni SMM mutaxassisi bilishi kerak bo'lgan va aldanib qolishi kerak bo'lmagan yana bitta tushuncha bor va biz bu tushunchaga yana hozir yana to'xtalib o'tamiz. Bu tushuncha, demak, rus tilida nakrutka deyiladi. Buni o'zbek tiliga tarjima qilib ko'rganimizda nakrutka o'sha jonsiz auditoriya, ya'ni Telegramda o'sha kuzatib boruvchi auditoriya jonli bo'lmagan auditoriya, maqsadsiz auditoriya ekanligini bilib olishimiz mumkin. Nakrutkani tekshirishni bir necha yo'llari, bir necha uslublari bor. Ya'ni hozirgi vaqtda Telegramdan, umuman ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishga yordam beruvchi qo'shimcha vositalar, demak, veb-saytlar, veb-dasturlar, balki o'sha ijtimoiy tarmoqlarning o'zidagi vositalar ham ko'payib ketgan. Nakrutkaga aldanib qolmaslik uchun SMM mutaxassisi nakrutkaga aldanib qolmasligi kerak. Chunki siz maqsadli auditoriyani bevosita reklama berish orqali yig'ishingiz kerak bo'ladi. Va reklama berayotganda shaxsan o'zimizning tajribamizda o'sha eski vaqtlarda bo'lgan xatolarni qilmaslik uchun kanalni
o'sha auditoriyasini, demak jonlilik foizini, ya'ni u auditoriyani kuzatib boruvchi insonlarning faollik darajasini tekshirib olishingiz kerak bo'ladi. Buni eng oson yo'li Telegram messenjerini o'zida mavjud bo'lgan TGStat bot mavjud. O'sha mana ekranda ko'rib turgan botingiz, ya'ni mana shu bot orqali, demak TGStat bot orqali biz uni tekshirishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, mana bu veb-sayt orqali biz kirib u kanal haqida undan da ko'proq ma'lumot olishimiz mumkin. Demak, ko'rib turgan Telegram messenjeridagi bot hamda shu ko'rib turgan veb-saytingiz orqali nakrutkani aniqlashimiz mumkin. Bu o'sha bevosita aniqlash yo'li bo'lsa, bilvosita aniqlash yo'li umuman SMM menejeri sifatida kanallarni o'sha tahlil qilayotganingizda yoki ekspert sifatida o'zingizning fikringizni bermoqchi bo'lganingizda kanalda mavjud bo'lgan obunachilar soni va har bitta tashlanayotgan o'sha materiallarni, demak, kuzatuvchilari soni, ya'ni ko'ruvchilari soni, prosmotrlari soni deymiz, dan ko'rib bilishingiz mumkin qay darajada bu kanal auditoriyasi jonli, faol va qay darajada bu o'sha kanal auditoriyasi jonli bo'lmagan auditoriya, ya'ni nakrutka bo'lishi mumkin ekanligini aniqlashingiz mumkin. Mana do'stlar, bugun sizlar bilan Telegram haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ya'ni Telegramni o'rtaga qo'ygan holatda SMM menejeri nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida ko'rib chiqdik. Albatta, biz boshida takrorlaganimizdek, o'sha SMM mutaxassisi bilishi kerak bo'lgan eng asosiy narsa marketing va bugungi darsda ham biz marketingni o'rtaga qo'ygan holatda Telegramning imkoniyatlarini shunga moslagan holatda, demak, sizga o'rgatishga harakat qildik. Shundan kelib chiqqan holatda, demak, yuqorida ham aytdim, hozir ham bundan keyin ham Telegram sozlamalariga to'xtalmaymiz. Telegramdan kanal ochish, gruppa tashkil qilish, kanalga rasmlar qo'yish, opisaniyalarni yozish, o'sha linklarni berish va bu tushunchalar hozirgi vaqtda oddiy tushunchalar, ya'ni hamma bilishi, o'rganishi mumkin bo'lgan tushunchalar bo'lganligi uchun alohida dars sifatida to'xtalmaymiz va bizning ishonchimiz komilki, bizni kuzatib turgan 90-95% insonlar bu oddiy narsalarni bilishadi. Lekin keyingi darslarimizda bundan-da aktualniroq bo'lgan, umuman SMM mutaxassislari bilishi kerak bo'lgan ko'plab mavzularni ko'taramiz. Jumladan, hozirgi vaqtda trenddagi mavzu bu giveaway. Ya'ni hozirgi vaqtda ko'payib ketdi giveaway konkurslari, qanaqadir konkurslarda qatnashish, qanaqadir natijalarga erishish va ko'plab SMM mutaxassislari o'zlari bilib-bilmay, tushunib-tushunmay bu konkurslarga katta sarmoya tikib, katta o'sha xarajat qilib qatnashib qo'yishyapti. Va bundan o'zlari kutgan natijani olyaptimi yoki olmayaptimi? Albatta, keyingi darslarimizda bu haqida ham to'liq tushuntirib, o'sha marketing jihatdan yondoshib, uni afzalliklari, kamchiliklari, imkoniyatlari haqida gaplashib o'tamiz. Bizlarni kuzatib borishda davom eting, kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiring. Sizlar bilan Yorqinjon Alimov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.